500 dolarga biznes boshlasa bo'ladimi? Bo'ladi. O'zbekiston sharoitida kerak bo'lsa 500 dolarga biznes boshlab, oyiga 500 dollar daromad qilsam ham bo'ladi. Hozirgi bitta biznesni ko'rsataman. Ko'rib chiqing, 300 dollar bu xotirjam ishlaganingizda. Zo'r ishlasangiz, birovda 500 dollar topasiz. Siz uningga 1.5-2000 dollar qilsa bo'ladi. Ketdik. Kim bizani stanokni sotib olsa, men o'zimni shaxsiy o'sha bitta guruhni ochganmiz, briketchilar guruhpasini. I o'sha guruhda har safar muammolar hal qilib ketaman. Plus men briket olgan odamlarga o'zimni 300 dollarlik treningim, ya'ni savdo sotiq treningini ko'rsatib o'rgatib ketganman. Bu treningni ishlatsangiz, voy, sezon tugagandan keyin mana shu bilimni foydalanadigan bo'lsangiz, любой boshqa biznesda ham shuni ishlab turib daromadingiz oshirsangiz bo'ladi. Ketdik. Mana bu ko'mir briket. Ko'mir kukuni qishda sezonda yoqiladi, pechkalarda yoqiladi. Bitta ko'mir briket ko'mir kukunining narxi kilosi 500 so'm, 600 so'm kilosi. Bitta briket kilosi 1000 so'm va mana shu hozirgi kunda 1000 so'm, 1200 so'm sotilyapti. Buni ishlab chiqarish uchun bizani mana ko'mir briket stanogimiz. Ko'mir briket stanogi, chi tez gapiryapman, uzr olmanglar so'rayman. Ko'mir briket stanogi 2 kishi ishlaydi. Bir kunda 1000 tagacha briket chiqarsa bo'ladi. Bitta briketdan sizga eng kami, misol uchun 200 so'm qolgan taqdirda ham bir oyda 6 million so'm pul qilsa bo'ladi. 100 so'mdan qolsin. 100 so'mdan qolsin. 3 million so'm qiling, 300 dollar qiling bir oyda. Bemalol. Qish mavsumida 1000 dollar bemalol o'ynab kulib topsa bo'ladi. Stanok o'zini o'zi stanok 20 kun stanokda jo'zki ishlayapsiz, 20 stanok sizga bepul qoladi. Bu ham mayli, bundan tashqari yana bizning zo'r sovg'amiz bor. Har oyda Zoom razbor qilamiz. Treninglarda Zoom razbor qilganimizda mana shu muammolarni qilamiz. Zoom razborda ham mana shu videoda oxiriga qo'yib ketaman i ko'rib chiqasizlar. Shundan keyin o'zlaringiz xulosalaringizni ham chiqarasizlar. Hozir sizlarga briket stanokda ishlayotgan 3 yildan beri ishlayotgan jarayonni olib borib ko'rsataman. Hozir gandamimda ishlayapti. Plus o'sha shogirdimda ishlayapti. Ketdik. Mana briket syomka qilgandi mana. O'tgan yil bu stanokda syomka qilgandi. Bu yil mana 4-chi yil sezonda, 4-chi sezonda ishlashi. 2016 yil olingan stanok. Mana ishlayapti. Orada o'tgan yili boshda 2 yildan keyin bitta restavratsiya qilib berdi, 3-yil ishladi, bu yil mana 4-yil ishlayapti. Mana shu Yakatut.uz kanalini admini, o'zimni shogirdim. O'zingiz gapirib bering mag'ni endi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bu stanogimizni mana 4 yil, bu yil 4-yili olib kelganmiz, mana normalni ishlayapti. Bu stanogimizdan hozirgacha zarar qilganimiz yo'q. Yiliga yaxshigina daromadimiz bor. Endi kurs haqida o'z haqida gapirib bering. Kanal haqida. YouTube kanalim haqida. YouTube kanal, keyin kursimiz haqida ham gapirib bering. Kursga keladigan bo'lsak, mana may oyida qo'shilganman. Kursga hozir kanal ochdim, YouTube kanal ochib, hozir mana 5.5-6 oy deganda o'sha kanalim pulga kirdi va hozirgi kungacha tashkil 100 dollarga yaqin bo'lib qoldi. Birinchi oyligim, baholasa. Bu kanaldan undan tashqari faqat YouTube'dagi nimalardan tashqari yana o'zimga yarasha ancha bilimlarni oldim. Xudo xolasa mana biznesimni kengaytirib endi hozir mana shu bitta stanogimiz yana yoniga qo'shimcha bitta stanok qilmoqchimiz xudo xolasa. Mishalkalari bilan qilmoqchimiz endi. Tak, bulardan tashqari mana o'sha Yakatut.uz bo'lsalaringiz mana nomerdan yozib beraman agar ko'mir kerak bo'lsa. Mana Suruxda ko'mirlar bor. Areshka ko'mir deyishadi bizda. Mana ko'mirlar. Angarin xokasi ham bor. Kimga kerak bo'lsa o'zlaring. Konkretni yana shu bolaning natijasini ko'ring. Bu bola to'g'risini aytsam, ashaddiy nima qilgan yo'q, bloger bo'layotgan yo'q, lekin biznesni ham, blogerlikni ham o'rganib turib, shu yerda o'zining ishini ham qilyapti, kanal ham yurgizyapti. Kanalda hozirgi kunda nechta mingta, 7000 ta o'dizmi? 8000 taga yaqinlashib qoldi podpis. 8000 taga yaqin obunachisi bor. Yakatut.uz deb yozsalaring, shu bola bo'yicha yana ham chuqurroq ma'lumotni ko'rasizlar. I mana shu stanok haqida ham yana o'zi ham video qilib chiqaradi. Ko'mir briket kerak bo'lsa, mana briket shu yaqin atrofda bo'lsalaring, ko'proq obyomda bo'lsalaring, dastavkasini uygacha qilib berishadi kerak bo'lsa. Bitta paket 4000 so'mdan ko'proq olganga kami bor. Orzoroq qilib berishadi. Mana hozir sizlarga bolalar shu briketni yonishini ko'rsataman. Yonishi mana xonani ochib bergan ekanman. Mana bu bitta briket taxminan 4 soat davomida yonadi. Mana shunaqa qilib gaz bo'lib turadi. Endi yaqindan ko'rsataman mana. Gazchi bo'lib turadi 4 soat davomida. Bular pechkada bitta yonadi. Shu pechka bilan mana shu kichkina issiqxonacha issiyapti. Tak. Bu tepasi temiri bor edi, qo'yib berish kerak. Mana endi bu bizning o'zimizni tunuka pechka. Mana shunaqa tunuka pechkada briket vashi dahshat yoniladi to'g'risi. Mana. Ko'ringlar. Mana shu briketimiz yonish.
Do'stlar, sizlarga ko'mir birikka taklif qilaman. Konkretni shogirdimni ko'rmoqchi bo'lsangiz, kanalda yakatut uzdi. Kirib ko'ringlar, poyska yozsangiz chiqadi. Opisaniyasini kommentariyga yozib beraman. Telefon nomerini yozib beraman va kimgadir nobodi. Suluqda yo, misol uchun mana shu yerda yakatut bo'lsangiz, briketmi, ko'mirmi kerak bo'lsa, qancha bo'yimda ko'proq olaman yonimga dastavkasini qilib berishadi. Mashinalari bor. Hop, sanay olaman deganlarki, mana bu nomerga murojaat qilsanglar, mana shu nomerda javob berishadi. Stanoyda O'zbekiston bo'yicha dastavkasini qilib beramiz. Yo'l-yo'roq bor, o'rgatib turib, men aytgandek 300 dollar trening. 300 dollar treningda, ya'ni biz kanal qilganmiz, alohida briketchilar kanali bor. Mana shu kanalda borman. Zoom razbor qilamiz. Xudo xolasa Zoom razbor qilsak, mana shu videomdan keyingi mana 3-4 kunda qilaman. Briketchilarning Zoom razbor videosini ham ko'rasizlar. Qanday qilib Zoom razbor qilamiz, qanday qilib biznes haqida gaplashamiz. Umuman bizlarning jamoa faqat biznes blogerlarda emas. Ko'mir briketchilarda ham alohida jamoasini qilyapmiz. Sog' bo'linglar, kimga stanoy kerak bo'lsa, pajalista. Ko'mir kerak bo'lsa ham, opisaniyada yozamiz.